Bolalikdagi orzuyim shu milliy terma jamoani formasiniki bir marta bo'lsa maydonda shu milliy terma jamoamizni formasi bilan futbol o'ynash bo'lgan. Yoshligimda orzuyim nima deganda, yosh paytimizda ko'p biz faqat televizorda ikkita futbolchini tanirdik. Mirjalol Qosimov, Anvar Soliyev tanirdim. Yosh paytimda keyin jahon chempionatini bir marta ko'rganman. O'sha Ronaldo bo'lgan, Braziliya prichoskalarini qilib olib, esinglarda bo'lsa 2002-yil. Hatto o'shanaqa prichoskalar qilib o'ynaganman. Mahallada o'zimiz bolalar bilan o'zimizdan ko'chada o'ynardik. Yosh paytimizda futbolga juda qattiq qiziqardim. Yosh paytimda shu 7 yoshimdan 6 yoshimdan boshlagan futbol mahallada. Yosh paytimda o'zimdan katta-katta akalar uyimizga kelardi. Odamlar meni shu bugun mahalla o'yin, Jalolni beringlar, iltimos bugun o'ynab bersin deb odamdan so'rashardi. O'sha katta akalar men yoki eng kichkinasi men bo'lardim. 6-7 yosh bola edim, lekin o'zimdan katta 10-15 katta akalarga qarshi o'ynardik. Shunaqa qilib futbolga qiziqib kirib kelganman. Shu orzularim har doim bir marta televizorga chiqib, shu Mirjalol Qosimovda, Anvar Soliyevda televizordan ko'rinib o'ynash bo'lgan. Lekin u paytda biz Xorazmda yashardik, o'sha televizorga qanaqa chiqadi, Toshkent nima, unaqa narsani ham bilmasdik. Bizning xayolimizda faqat Xorazm bor dunyoda, shunaqa o'yladi, yosh bola bo'lganmiz. Shu turnirovkalar qilib, birinchi sinfdan trenerga borganmiz, shu Olimboy Davletov trenerimiz bo'lgan. O'sha trenerga bor, birinchi sinfga borganimizda maktabga kirib etishgan, kim agar futbolga qiziqsa, abetdangi soat 4 da bo'yliga kelsin, men trenerman, turnirga qildiraman degan. O'sha maktab abetda tugasa, abetdan o'sha kutib o'tirib, uyga ketmasdan soat 4 da trenerlar kelishini kutib o'tirganman, uyimga ketmaganman maktab tugashi bilan. Abetda shu 12:30 da tugirdi. 4 gacha bo'yliga o'tirganman, hamma kelib bizni o'ynatib ko'rgan, kim yoqsa o'shalarni olib qo'ygan o'sha payt. O'yinim yoqqan, o'sha trenerimiz meni olib qo'ygan, sirasi. Kimsan, qayerda turasan, dadang kim, oying kim, nima ish qiladi? Bayt ota-onamiz endi oblastda bilsangiz, hammaning ota-onasi rossiyachi baribir. Men ham ota-onam xuddi shunaqa, dadam stroykachi bo'lgan, haqiqat. Stroykada ishlab, shu Toshkentga kelib, mana shu uylarni qurib berib stroykachi bo'lgan deb bizni shunaqa boqishardi. Sharoit yaxshi bo'lmagan umuman. Juda ham qiyinchilikda katta bo'lganmiz, hattoki o'zimiz turadigan uyimizni tomidan yomg'ir yog'sa yomg'ir o'tardi bemalol. Bu anig'ida har doim shunaqa yashaganmiz. Qiyinchilik bilan oyim bizning tarafda Dashaus degan joy bor. Bilsanglar, o'sha tarafga borib, oyim sigaret olib sotardilar, endi sigaret biznesida u sigaretdan daje bir marta oyim sutlanib ham chiqqanlar. Shunaqa qilib endi bizlarni boqardilar, ikkita o'g'il, bitta qiz bo'lganmiz. O'sha payt ota-onam juda qattiq qiyinchilik ko'rgan. Bir marta adam Samarqandga ishlagani ketganlar, bizaga futbolga, shu Jalol futbolga qiziqadi, Jamol ikkalasi deganlarda odam bitta kop to bilan forma olib kelganlar, butsa olib kelganlar. Butsa biz u payt butsani qanaqa? Hozir ketalar bor bilsanglar, o'sha ketalarimiz butsadir deb o'sha payt. O'shanaqa keta olib kelganlardan xursand bo'lib mahallaga chiqib, endi mana biz katta futbolchi bo'lamiz, kop to'g'imiz bor deb akam bilan o'ynardik. Mahallada o'ynab, rosa hamma bizni mahallada tanirdi. O'sha payt mahallamizda o'sha bir taniqli bo'l edi, yosh bo'lsak ham aka-uka ikkalasi bular katta bo'lsa, o'sha Mirjalol orqasidan ketadi deb odam madalar etardilar dodam. Mana katta bo'lsang o'shanaqa futbolist bo'lasan deb, joylar jannatda bo'lsin o'tib ketdilar. Shunaqa rosa bizni yaxshi ko'rardilar. Bularni qo'yib yubor, futbolga boraversin deb o'shalar bizni futbolga qo'yib yuborishardi. Bir kun 3 sinfmidi, trenerimiz aytgan bizni Xorazmda Yangi bozor degan joy bor. O'sha yerda bitta internet ochildi. 4 sinflarmidi shunaqa edi. O'sha internet ochilgan paytida bizning trenerimiz o'zi Yangi bozorlik bo'lgan. Xorazmanmi, bular o'zini oblastlari bor. O'sha yerga o'tamizmi, maktabinglar ham o'sha yerda bo'ladi. Men o'zim turnirga qildiraman o'sha internetda degan. Biz xo'p, nima desanglar shu deganmiz. Keyin bizani o'sha Yangi bozor internetiga ota-onamizdan so'rab olib o'tish, o'sha yerda yotardi, yotog'i, ovqati, hamma narsa o'sha yerda bo'lardi. Endi ota-onamiz Rossiyada bo'lardi ko'pincha. Biz faqat buvim bilan katta bo'lganman. Buvim bizni katta qilgan desa ham bo'lardi. Ota-onam 3 oyda, 4 oyda kelib ketardi. 3-4 kunga endi nima deganda oilani boqish kerak. Oilaga pul kerak bo'lardi. O'shaning uchun ular odam bilan oyim ikkalasi birga borib, birga kelishardi. Bizni ko'rib ketish uchun kelishardi. Uni ham maktabga kiyintirish uchun kelishardi. Maktabga sentyabr oldi, avgustda kiyintirish uchun kelib, bizni kiyintirib yana ketishardi ishlashga. Kim o'sha internetga o'tdi biza desa, mayli, yaxshi bo'lsa bo'ldi, o'sha trenerlikka ishonamiz. Yaxshi odam bo'lgan Olimboy Davlat bizga rost yordam berardilar. Yaxshi odam ishonaman degan o'sha internetga olib o'tgan. Keyin 5 sinfimizda bizani Jizzaxga turnirga olib chiqadigan bo'lgan. O'sha internetdan biz chiqadigan bo'lganmiz. Endi internet yangi ochilgan.
birinchi marta musobaqaga chiqishi futboldan. Keyin chiqqanmiz, chiqib Jizzaxda o'sha respublika o'yinlari bo'lgan. O'shunda o'ynaganimizda Paxtakorga qarshi o'ynab, Paxtakorga qarshi o'ynaganimizda o'yinimiz yoqib qolib, men bilan Jamshid o'rtog'im ikkalamizni taklif qilishgan. Paxtakorga taklif qilishgan, biz bilmaganmiz, nima u Paxtakor, kim o'ynaydi. Bizga yetishgan o'sha yerda Mirjalol Qosimov o'ynaydi, Anvar Solih, biz o'shani tanirdik. O'sha yerga borasizlarmi degan bizga, biz aytgan xursand bo'lib ketdim, boramiz. Ota-onang nima deydi degan bizga aytgan, ota-onamiz Rossiyada, biz boramiz deganmiz. O'sha to'ynasak bo'ldi deganman. Xo'p, undan keyin olib kelishgan, bir hafta bizga ko'rik qilishgan, bizam bir hafta qanaqa o'ynaydi. Endi biz o'zimizdan yosh paytimizda o'zimizni 10 yosh, 15 yosh kattalarga qarshi o'ynardik. Kecha o'zimiz tengqurlarimiz bilan o'ynatishgan. Endi tengqurlarimiz bilan o'ynatishgan, kabi biz ular bilan o'ynasa yosh bola bilan o'ynagandek bo'lardi, Jamshid bilan. O'ynab ularni yaxshigina ulardan ancha ustun bo'lganmiz. O'sha kelganimizda ham keyin trenerni yaxshi ko'rib qolib, bizani o'sha payt Sami Babayan klub prezidenti bo'lgan, o'sha kerakli odami bo'lgan, o'sha kelib yonimizga "Men shu yerdaman, mana masalaga qarayman, ota-onam bilan o'zim gaplashaman" deb bizani olib qolishgan Paxtakorda. Keyin shu bilan Toshkentda qolganmiz. Ota-onamga telefon qilganman, "Men Toshkentdaman" desam, ular hayron bo'lgan, "Nima qilib yuribsan yo'lda, nima qilding?" deb qo'rqib ketishgan birinchi. Yo futboldan desam, "Yo'q, sen futbollar qizni o'sha yerga bordingmi?" deyishgan. "Ha" desam, "Adam bilan men qovuraman shu yerda" desam, "O'zingga yoqdimi?" deyishgan. "Ha, menga yoqdi, men shu yerda yuraman." Endi men o'sha payt kelganimda 3-4 futbolchidan ko'rganman. "Men shu futbolistni ko'rdim." O'shalarni xursand bo'lib aytib berganman. O'sha payt o'sha Anvar Solihlarni ko'rganimizda nima degan bizdan olib kelgan Qibrayda yashaganmizda, bazada yotoqxona o'sha yerdan qilib berishgan. Odil Ahmedov ham o'sha payt hatto dublda o'ynardi. Esimda. O'shalarni ko'rdim, men Kapadzeni ko'rdim, Solihni ko'rdim deb aytganman, maqtanib xursand bo'lib aytganman. Mahallamizda o'rtoqlarimga, akalarimga aytsam, akam ishonmagan. Endi akam kelmagan, akam qolgan u yerda. Shu futbolchilarni ko'rdim, so'rashdim, xursand bo'lib aytardim. Keyin shu yerda qolganmiz, qolib o'ynab, sekin-sekin katta bo'ldi. Shu endi shunaqa vaziyatlar bo'lganki, shu internatga bizni o'qishga olib kirishdi, bilsanglar Olimpiya zaxiralari kollejiga olib kirishdi o'qishga. O'sha yerdan biz Paxtakorga kelib ketardi, trenirovkaga kelib ketardi. Sharoit yaxshi bo'lmagani uchun o'zimizda qishda kelardi, ketada borib kelardi. Endi ota-onamiz Rossiyadan pul jo'natib, keta olardi. Ko'chada kiyib yurishga o'sha yerda xol bo'lib ketardi, oyog'imiz muzlab qolardi. Paketli o'rab oyog'iga naskini kiyib kelib ketar foydasi bo'lmasdi. Daj bitta priznoy berishardi bizga, o'sha payt bilsanglar, Jamshid ikkalamizga bitta priznoy, bittamiz boshiga turardi, bittamiz orqasiga turib olib shu konduktorga ko'rsatardi. Birinchimiz keyin orqaga olib kelib berardi, men ko'rsatardim. Shunaqa qilib avtobuschilardan qochib yurardi. Qiyinchiliklar rosa ko'p bo'lgan. O'sha kelganimizda shu kvartirada turamiz deganimiz birinchi kvartiraga pul bo'lmay. O'sha kim Dmitriy Makarovich o'zimizdan trener o'zini uyida yashatgan bizani. Jamshid ikkalamiz uyida yashaganmiz. Bizga rosa qaragan o'sha murabbiy ham katta yordam bergan. Mana shu hayotda ham mana shu ko'p narsani o'rgatgan. Ko'p bizga ko'pincha futboldan tashqari hayotni ko'p o'rgatardi. Futboling o'tib ketadi, sen odam bo'lib, hayotda yaxshi inson bo'lib qolishing kerak. Futbol vaqtinchalik. Futbolingni o'ynagin, lekin odamlar bilan muomala yaxshi bo'lsin deb o'sha odam bizga ko'p narsa o'rgatdi. Nima deganda biz o'sha narsani o'rganishni boshlaganimizda biz ota-onamizdan uzoq bo'lganmiz, kak o'sha odam ota-onamiz o'rnini bosgan biz uchun o'sha narsani o'rgatgan. Yaxshi odam bo'linglar, odamlarni aldamanglar. To'g'ri gap gapirishni o'rganinglar deb hayotda ko'p narsa o'sha odam o'rgatgan. Shunaqa qilib Jamshid ikkalamiz bir-birimizni yelkama yelka bo'lib Toshkentda katta bo'lganmiz. Shu Jamshid bilsanglar 2011 yilmi Samarqand Dinamoga o'tgan. Bizani endi men dublga kelganmiz, dublda bizni ko'rik qilishgan. Men aytgan, "Yo bu bo'lmaydi" deyishgan. Ikkinchi liga o'ynaganimizdan keyin dublga bizni ko'rikka chaqirgan. "Yo bu bundan futbolist chiqmaydi" degan. Bu faqat aldavuradi, bundan mini futbolist chiqadi deyishgan. O'sha yerda keyin dublga olishmagan, men Paxtakor dublga kelib xafa bo'lib yig'lab, "Endi nima qilaman? Futbolni tashimanmi? Nima qilsam ekan? Hozir uydagilarga nima deyman?" deb uydagilar bilan gaplashmagan 10 kun trenirovkaga ham qilmaganman. O'zim siqilib qolganman. Nima deganda o'zimni tengqurlarim o'tib ketdi, hammasi dublga o'tib ketdi. Men o'ta olmay qoldim. Jamshidni Samarqand Astanoga Viktor Jalilov olib ketdi ularni. Ularni Astanoga olib ketgan sirasi. Men o'ylab dublga ham o'tolmadim, bo'ldi endi kerak emasman menimcha. Tashimikan degan xayolimga shunaqa fikrlar kelgan o'zim. Internetda yotardim. Keyin bir kun bitta o'rtog'imiz Jizzaxda G'allar oldi birinchi ligada o'ynardi.
Abdurasil degan o'zimiz bilan teng o'rtog'imiz. U aytgan, "Yur, Malada bu 3ta bola o'ynash kerakmi, 2ta bola o'ynash kerak birinchi ligada. Yur, sen ham borib ko'r Ziborga degan, g'allar olga degan Jizzaxga." Men aytganman, "Bo'ldi, boraman" deganman. "Ko'ri, birinchi liga bo'lsa, birinchi liga o'ynayman" deganmanda. O'shdan shu taksiga zakaz qilganmiz. Keyin ketganmiz Jizzaxga, g'allar olga ketganmiz. Borganman. Endi u yoqda ustoyani ko'rib, вообще odam qo'rqib ketadi. Endi u ustoyani oldi, internatimiz ustoyasi bir boylashgan ustoy bo'lganda, borganmiz, yotoqxonani ko'rib, qo'rqib ketganmiz. Men aytganman, "Mayli" deganman. "O'ynasam bo'ldi, birinchi ligada o'zim ko'rsatib chiqaman" deganman. O'sha payt men haydovorganda dubldan yo kerak emas deb shunaqa maqsad qilganman o'zimga. G'allaroqqa borishdan oldin o'sha yerda o'ynab, dakazat qilib, shu bolalardan zo'rligimni hammasini o'zim ko'rsataman deb oldinga maqsad qo'yib ketdim. Bordim, o'sha yerda Furqat aka degan trener edi. Borishim bilan bizani ikkiga bo'lib o'ynatib ko'rdi. 15 minut ichida 15 minut o'ynadim, sirasi men zamin qildi, qo'rqib ketdim. Men o'yladim, yo'qmadimmi-kan, qo'rqib ketdim. Nega zo'r o'ynab turdim, qo'rqib ketdim, olmaydimmi-kan, bo'ldi ketur deb yetarmi-kan desam, chaqirib, "Yaxshi degan, qatlisan" degan, "Qaysi komandadan bolasan" so'ragan. "Shunaqa shunaqa arendaga kelaman, agar olsanglar" deganman. U aytgan, "Menga yoqding" degan. Sirasi aytgan, "Menga yoqding" degan, xursand bo'lib ketganman. "Paxtaga qo'yib yuboradimi" degan, "Ha, arendaga beraman" deb aytgan ular ham. Desam, "Bo'ldi, men sen olaman" deb, "Men kattalarda oylik qilib beraman senga" deb. Sirasi o'yinimni yaxshi ko'rib qolganman shu Furqat aka. Keyin o'sha yerda yurganmiz, zibor qildim tog'lada, tog'li joyda, g'allarol bilsanglar. Ertalab 5 ta uyg'otardi, tog'ga yurtirib yuborardi. Shunaqa yurtirardi, endi qiyinchilik bo'lsa ham tog' nima qilmay qolmay deb yugurib ketardim, bayg'ulon turnirovka qilardi bolalar bilan. Menga kattalar aytardi, "Sen nima qilib yuribsan bu yoqda? Bu yoqda biz o'ynasa yarashadi, yoshimiz katta, bizani hech kim olmaysan, yosh bolasan. Bor Toshkentning komandasida o'ynadim, yetishgansan, zo'r bola bo'lib ketasan" deb o'sha yerda katta bolalar aytgan. Men aytganman, "Yo'q, olishmadi. Shuning uchun shu yoqqa keldim" deb aytganman. Keyin ular ham hayron bo'lib qolgan, "Nima san olmayin" deb. Keyin bizani yildagi zborni yig'ilib qolgan o'sha payt Ahmadjon Musayev trener edi bizaga. O'sha yildagi zborni yig'ildi, meni ham chaqirdi. O'sha zborga keldim, Toshkentning Chig'atoyiga yig'ilib o'ynadi, bitta ikkita o'yin o'ynadi. Ahmadjonga aytdim, "Menga yetdilar, qaysi komandada san" dedi. "Shu Jizzaxga bordim, g'allarolga, shu dubl olmadi" desam, "Bu yoqda nima qilasan? Bir turnirovka bo'lsa bir bo'lmaydi yoqda. Sen turnirovka qilib, men Toshkentda yurgan yaxshi emasmi" degan. "Endi bu yoqda dubl olmadi-yu, nima qilaman boshqa" desam, "Boshqa mana Toshkentda birinchi ligalarni ko'r, Oqtepalarni ko'r" degan. Keyin o'ylab qolib, "Agar hozir buni aytganini qilmasam, keyin meni olmasligi mumkin zborniga" deb o'ylab, keyin Oqtepaga Mochinovda o'sha yili trener Mochinovga kelganman. O'sha zbornidan chiqib Mochinovga kelib, Mochinovda o'ynasam Mochinov ham yoqtirib qolib, как раз uni stiliga tushadigan bola edi, ko'p Barselonani yaxshi ko'rardi, pas o'ynab, shu aldaydigan bolalarni yaxshi ko'rardi, sirasi olaman dedi. Keyin ularga telefon qilib, "Jizzaxga shunaqa shunaqa bo'ldi, shuning uchun" desam, "Ular senga kim mukofot puli ham qilib beramiz, bizaga kel, ketma" deb rost iltimos qilishgancha Furqat akalar, men ularga aytganman, "Yo, rahmat, norozi bo'lmanglar, просто zbornida o'ynasam yaxshiroq bo'ladi o'zimga ham. Paxtakor ham ko'radi, zborniga tushibdi bu" deb. "Shuning uchun Toshkentda o'ynashim kerak, bularni ko'zini oldida yurishim kerak" deb. Yoki zbordan o'tib kelib, bu komandadan zbordan ham o'tib, keyin Oqtepada o'ynadim birinchi ligada. Endi Oqtepadagi uslubimni ko'rsangiz bori, eng ko'p men bu yutuq pulini men olardim. 50 ming so'm. 50 ming so'm olardim, qolgan bolalar 20 ming, 15 ming so'm olardi. Endi o'sha payt nima deganda hamma yosh bolalar yig'ilganmiz, hamma o'zini ko'rsatish uchun o'ynardi. Men aytardim, menga o'sha bizani sponsorlarga, o'shalar bilan gaplashgan, "Yo, menga ko'proq qilib bering. Menga kerak. Men mana shu pulimni uyimga jo'nataman" deb tushuntirardim. Ular menga o'sha 50 ming so'm mukofot puli qilib berardi o'sha paytda. O'sha Oqtepada kvartirada yashirdik. Kvartiramizni to'g'ri yuramiz boya kvartirada. Endi shunaqa ahvolga kelgan, krisalar ham yurardi. Kalamushlar kvartirada yurardi. Shunaqa kvartira qilib berishgan endi bizaga, shunaqa qiyinchilikda yashadi. Endi ovqat 3ta 4ta bola yashirdi. Bitta bola endi Jamshid Samarqand Dinamoda o'ynardi o'sha payt o'rtog'im. Endi ular Asnoda o'ynardi. O'shani chaqirardim, "Kel, qornim och bo'lib ketdi" deb chaqirardim. Jamshid kelardi, ovqatlantirib kelardi ko'chada. Ovqatlandim, keyin ketishdan oldim produktda tarvuz yozdi, tarvuz narsalar olib berib ketardi.
boyagi tarvuzni qanaqa yerdi, kechki payt yerdi, yarmini, yarmini bo'lib qo'yib, ertaga obed kiyamiz derdi. Mana shunaqa hayot bo'lgan bizda. Jamshid kelib ketardi, mana shunaqa narsalar qilib, yaxshilik qilib, ovqatlab berardi, produktamizni qilib berardi. Shunaqa qiynalib o'sha birinchiligida o'ynaganman. Keyin hamma shu 2011-yil bular voqealar shunaqa bo'lgan. Qarshini birinchiligiga chaqirgan, men ular zadatchisi bo'lgan o'sha yili. O'sha zadatchisi bo'lib mani ikkinchi guruhga chaqirgan, men Zborniyga borib kelib yurgan paytimiz, Zborniyda o'ynasangiz, bitta malada o'ynaydi, bitta stariga o'ynaveradi. Ketsam Zborniyga ketib qolsam shunaqa bo'lgan. O'sha birinchiligiga o'tganman, u yoqqa ham, u yoqda o'ynab, keyin o'zimizni atborishni o'ylab boshlangan 93-dan Eronda bo'lgan o'sha atborishni borib o'ynab kelganman. Kelganimdan keyin keyingi yilga Paxtakor dubulni chaqirgan, qaytarib kela olamiz degan. Dubulda o'ynagan paytim ham endi Samuel Babangga ko'p o'sha payt aldaydigan futbolist yoqmasdi. Men dubulga zamindan tushursa, yetardi hozir aldasang zamin qoraman derdi. Men boshqacha futbol o'ynashni bilmasdim. Tushardim bittasini aldasam ham, hatto shunaqa bo'lardi, zamindan tushib zamin qo'yargan paytlar ham bo'lganda, yig'lab xonamga kirib, nima qildim, xato qilmadim deb o'zimga o'zim yig'lab yotaverardim xonada. Endi ko'p shunaqa his qilardim. Nima degani, bu akam ham yetardi, endi Jalol o'ynagin, qachongacha yurmoqchisan deb shunaqa gapirardi. Endi balki o'zingni akang gapirsa, radni akang gapirsa, ko'nglingga tegib, ko'nglingdan xafa bo'larding. Keyin vaqti bilan shu Paxtakorda o'yin o'ynashni boshladim. Asos tarkibda stabilni o'ynadim. Keyin 2017-yil Lokomotivga arendaga o'tib ketdim. U arendaga o'tishimiz ham qanaqa bo'ldi. Men Dubayda biz Paxtakor bilan qishda Zborga ketdik. Paxtakor bilan Zbordan qaytib kelib, Samal shunda qo'nishi bilan menga telefon bo'lgan. Sen Lokomotivga o'tding deb. O'zim bilmaganman qanaqa o'tgan, o'tdim. Menni hech kim so'ramagan. Lokomotivga o'tasanmi ham so'ramagan menni hech kim. Men bilmaganman endi. Kelsam, sen Lokomotivga o'tding, telefon bo'ldi, men aytdim, kim etdi, jinnimizlar, men Paxtakorda o'ynayman, men yoshligimdan shu Paxtakorda katta bo'lganman, Paxtakorda o'ynayman deb aytganman. Keyin kelmashdi, keyin tushuntiraman deb endi telefon qilishdi. Borsam aytishgan, sen endi bu yillik chempionov o'ynamaymiz Paxtakor. Lokomotiv ham O'zbekiston komandasi, O'zbekiston bayrog'i lig chempionovda o'ynash uchun sen ularga yordam bersang kerak degan deyishgan. Keyin borib 1 yil lig chempionovda o'ynaganmiz, keyin o'sha yerda O'zbekiston kubok chempioni bo'ldi, O'zbekiston chempioni bo'ldim. O'shda undan oldin ham Paxtakorda 2 yil chempion bo'lganman. U yoqda ham 2ta 1 yillik ichida 2ta chempion bo'ldim. Shu kubok qoldi, chempionat chempion bo'lib keyin yana Paxtakorga qaytib keldim. Shunaqa orzuim bo'lgan, bitta o'yin o'ynaganimdan keyin birinchi Eronga qarshi o'ynaganman. Shu jahonchim saralash, oldingi saralashda o'ynaganman. Birinchi marta tushganman. Hayajon shunaqa kuchli bo'lgan. Biz xalqimiz ko'rib o'tiribdi o'yinni, lekin tushdan oldin o'sha o'yin Odil aka o'ynamagan edi Ahmed. Zaxirada o'tirib tramvasi bor edi. Tushimdan oldin Odil aka aytdi menga, Jalol dedi, Paxtakorda qanaqa o'ynasang, shunaqa o'ynagan, boshqa narsani o'yna, o'ylamagan degan. Tushimdan oldin hayajon rosa bo'ldi, lekin tushimdan oldin o'zimga o'zim aytdim. Mana o'sha payt orzu qilarding, orzuingga erishasan, hozirga yaxshi o'ynasang, shuncha odamni ko'nglidan yaxshi joy olasan deganman o'zimga o'zim. Tushimdan oldin tushganman, o'sha o'yinim yaxshi o'tgan, xudoga shukr, birinchi o'yinim. Yaxshi, lekin yutqizganmiz, lekin o'zim uchun, o'zimning o'yinim o'sha o'yin. Sabab bo'lsa, mana qanaqadir birinchi o'yinim ham shu Eronga qarshi o'ynaganman. Kuchli milliy terma jamoa yaxshi o'tkazib olganman. Endi o'sha o'yindan keyin qanaqa o'zimga o'zim maqsad qo'ydim. Milliy terma jamoa bilan o'sha jahon chempionatiga chiqish maqsadi oldimga o'sha paytdan beri o'zimga maqsad qo'yib qo'yganman. Milliy terma jamoaning eng kerakli futbolchisi bo'lishim kerak shu Odil akadaqa deb o'zimga o'zim shunaqa maqsad qo'yuvdim o'shandan keyin. Xudo xolasa sekin-sekin o'sha maqsadim sari borish, milliy terma jamoa bilan jahon chempionatiga chiqib, Yevropani yaxshi klubida o'ynash orzuim bor. Haligacha o'shaning uchun sekin-sekin harakat qilib, o'sha maqsadimga qarab yuraman hozircha.